Andijon davlat universitetida kredit modul tizimini o'quv jarayoniga tatbiq etish hamda shaffoflikni oshirish, professor o'qituvchilarga va talabalarga yengillik yaratish maqsadida registrator ofis boshqarmasi tashkil etildi. Registrator ofisi ta'limni to'g'ri yo'lga qo'yish, talabalarni qabul qilish, ro'yxatga olish, o'quv yuklanmasini shakllantirish, to'lov shartnoma qog'ozini berish, ko'chirish, ularni guruhlarga ajratish va ular haqida to'liq ma'lumotlar bazasini shakllantirish va talabalarni oliy ta'lim muassasasining qoidalariga rioya etishni ta'minlaydi. Registrator ofis vazifalari quyidagicha tashkil etiladi. Qabul jarayoni va talabalar registratsiyasi bo'limining vazifalari. Kirish imtihonlari natijasiga ko'ra talabalikka tavsiya qilingan abituriyentlarni hujjatlarini qabul qilish, to'lov shartnoma qog'ozini berish, ularni guruhlarga ajratish va ular haqida to'liq ma'lumotlar bazasini shakllantirish. Yangi qabul qilingan talabalarni universitet o'quv portaliga kiritish va ularga ID raqam, ID karta berish. O'qishni ko'chirish va qayta tiklash bilan bog'liq ishlarni amalga oshirish. Ta'limni kredit tizimini boshqarish bo'limining vazifalari. Universitet o'quv portalida o'qituvchi va talabalarning o'zaro muloqot oynasini shakllantirish. Bundan har bir talabaga o'zi tanlagan fanlar nomi va o'qituvchisi haqida ma'lumot beriladi va har bir fan o'qituvchisi o'z darsi o'tadigan fanga yozilgan talabalar haqida ma'lumotga ega bo'ladi. Ushbu bo'limning vazifasi shu ma'lumotlarni har bir o'quv yili boshida yangilab borishdan iborat. Barcha talabalar uchun dars jadvalini tuzib chiqish va o'quv portali orqali o'qituvchi va talabalarga yetkazish ko'zda tutilgan. Bu to'g'risida batafsil Andijon davlat universiteti o'quv ishlari bo'yicha prorektori Rustamjon Mullajonov Vahobjonovich ma'lumot beradi. So'nggi 5 yil davomida O'zbekiston Respublikasi prezidenti hamda hukumatimiz tomonidan oliy ta'lim tizimiga juda katta e'tibor qaratilib kelinmoqda. Mana shunday e'tiborlardan biri hozirgi kunga kirib respublikamizdagi oliy ta'lim muassasalarini barchasida o'quv jarayoni kredit modul tizimi asosida tashkil qilinganligidir. Kredit modul tizimi bu talabani o'zi mustaqil o'qishi, fikrlashi va mustaqil ishlashiga undaydigan tizim bo'lib, bu jahon tajribasidan ma'lum tizimlardan biri hisoblanadi. Kredit modul tizimida eng asosiy elementlardan biri bu talabalarga sifatli xizmat ko'rsatishdan iborat bo'lib, buning uchun biz registrator ofisini tashkil etdik. Bu registrator ofisda talabalar uchun 36 xil turdagi ma'lumotlar va shunga o'xshash materiallar taqdim etiladi. Bu narsa bizda talabalarni vaqtini tejash, har xil sarsongarchiliklarni oldini olishga olib keladi. Hozirgi kunda ofisimiz ish jarayonini boshladi. Bu yerda talabalar o'zlariga kerak ma'lumotlarni bemalol kelib olish imkoniyatiga ega. Bu tizim jahon tajribasidan sinovda o'tgan tizimlardan biri bo'lib, keyingi avlod universitetlarida albatta bu tizimni bo'lishi majbur va shart hisoblanadi. Sizlarga yetkazib bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi.